turkiyada tutilgan xitoyning jsuslu gumandorlarni kimligi oshkorlandi xo'sh albatta bumhim xabarlarimizdan biri niyaa ko'p g'ug'ul qo'zg'an ang ko'p ko'rilgan xabarlarnin biri albatta insonni echindirdi harqaanmashunda xitoy ishlavotgan mushuncha vola zulum mushuncha vola dabsandichalik yashayotgan bu millat vatanda ishni kunini ko'rib bu kunni ko'rayotgan bir paytdami yana bu millatning ichidan chiqqan mushu millatning tilida so'zlaydigan ismi uyg'ur va xitoyga xoyillik qilib turibmi jasuslik qilib turibmi xitoyga ishlab turibmi mayli har qanday sabab bo'lishidan qat'iy nazar ishlab turibmi yana ko'pinchisi shu ishlaydindi bular gumondor yani jasusli gumoni bilan turkiyada bular tutilib e, buni ikkita e, hozir mahkama su so'roq un e, mahkamaga chiqib tegishli jazosini olidi albatta e, sudchi qaror berdi albatta oxirgi hisobda lekin buni shu darajaga albatta e, butun xabarlarimizda badu e, boshida tutildi keyin kimligi oshkorlandi ularniki masalan biz oldin bilan man so'zimni eshidim burun bularniki shu e, Hökümet Bağan Türkiyənin xəbərlərinə çıxan isimlərlə dilə gəlib ödə. Xəbər Türk torunun xəbərdə terrorluq və təşkilat cinayətçilərinin təhqir işi idarəetmənin cəzası ötüdən məzkur cinayət komandalarını qol qədiləşin tələb qılğan yazmısıdayı. Səd yəni, çıxı yazğan yazmısıda Sadiq Məhəmməd Əziz isimlə cinayət komandalarının hüdeydən təyinsizlik oqunu olan Dövlət Bihaətliq Nazirliqinin əməl dairə və q ağılıq nahisəsinin muavin hakimi lifamillik Hıhtay bilen yani funda ve yüz durani görüşgeldik. Bu e, lifamillik Hıhtay'ın ki özgertken ismi bağlı. Belki özünün ba ismi başkası oluşu mümkün. Bulup bu istihbarat uğruladı şeyhan e, dünyanın harikanda kiri e, öz ismi başka olsa bir e, kod ismi de koydum e, Türkiye'de. Aşında özgertken bir isim işildi demdi. Bu Hıhtay bilen yanfunda ve yüz durani görüşgeldik ki Türkiye milliy istig'bori tashkiloti yillardan buyon bularni taqib qilib tekshirib kim bilan ko'rishyapti nurg'un jaryandan keyin a tutilgan maxluqlar bilan o'ylab qaglar ya'ni uxlab qo'plab beshini qashlab tutgan ish yo'q ba'ia bu turkiya jumhuriyati jumuriyatiani bu bir qabili davlatimi yoki koaso koraish qilia bu nima chaqlab nemachalab ya'ni

altı gün öyləb təqsirib iş qıldı yəni. Şununqımı bir şəkildə bir intisizpaqda şunun bir analiz qıbaq baxı adamdır qəlləsiz gör. Yəni bu cəryan dinkin tutulğan bu Sadiq Məmmət əzizdinki bu yazmışsınız şunatlıq edəndə. Sadiq Məmmət əziz 2000-ci illərin 5-dən başlayıb Xitay JX ministerliyinənin səbəx xadimi Motivullah. Bu məşə özgətən ism. Və Xitay Dövlət Bihatərlik Ministerliyinənin xadimi Alimcan po mə özgətən sim qatarlıq məscisuslarla bilən çünki bu Xitaydakı Xitaynın casusları bu Mao Sadiq Məhəmməd Əziz şü şu şularğa billi casusluq qilish gumanı bilan şübhəsi bilan tutulduyam deyəndə məhkəmədən hökm çıxdığında onu eniq bir nəsdə deməsəm deyəndə Yanfun arxılıq və 100 turanı görürüşdürğanlıqı til qaydımda. De. Türkiyə Dövlət Bi Xəterlik Dövlətlik İstihbarat İdarəsinin eniqləşçi Sadiq Məhəmməd Əziz məzkul 100 turanı görürüşlərinin çətəldə bu şunu xalığan shu talab qanday chatalda bo'lsin ko'rishtirmiz deb doklatyaa sadiq mamat ikki ming yigirma uchinchi yili ishgan joyida xon kongga borg'alliqka va xonkongdan qashqar viloyati qog'liq noisi kelib lifamillik va olimjon ismli ikki josus bilan yuztuni ko'rishganligitililan orqadan u saudia arabistonni jiddiy shahrida olimjon bilan yana kilip, o, bir qatam ko'rishganligi tilg qilingan jasliq faoliyatni o davomlashtirish uchun xitoy va sauda arabistondagi xitoy isteg'borat xodimlari sadiq mamatzzga o'xshamagan ikki xil pasport bijirib borgan o'ylab qaranlar Sen i̇şte erkin ishingni qil de lekin bu turkiya isteg'borat milliy turkiya davlat isteg'borat organdan ko'zdan albatta qochmaydi bu narsa bu qachamikin bilmay qolarmikin deb hamiyol qildiu uyg'ulardan sharq turkistonga berish kelish yo'llari taqalgan b ikki ming o'n yettinchi yildan keyingi -ki mazgilarda uyg'urlarnin sharq turkistonga kirish chiqishi mumkin emas degan shu la sunilditir quyildi a shundoq mazgilladimi bu mazkur gumondorlarning berish kelishni to'xtatmaganlirqa ham tilaiishun e, taptish orilarniki sotchi yo'lla'an e, ularni qo'lga olishni talab qilib yo'llag'an qaytasadiq mamatz ik yigirma 2023 yil 8-oyda turkiyaga qaytib kelganligi Qəte istihbarat xadimlərindən körləşəndə Türkiyədəki Şərq Türkistan təşkilatları, cəmiyyətlərin yığıldığı, Türkiyədə yaşaydıqan tunulğan Uyğurlarının adresini iniqlab çıxıb toplayıb surətlər və hüccətlərini Xitay casusçulara bərlədiklər ki, digəndək məsələn əmissiləyinə də. İstanbul təbtiş məhkəməsinin qolğə əlçin tələb olunan yazılı tə bildirişə Sadiq Məmmət əziz Xitay istihbarat orqanının təqdir olğan yol yürüb ilə hərəkət başlap turkiyadaki hammamizga tanish bo'lgan jamoat arbobi abduqadir yabjon turdigan rayonni o'ltira qilish uchun harakat boshlaganligi va ikki ming yigirma uchinchi yili birinchi oyda istanbulni bashhax shahari rayondan uy izdeganligi bu sadiq mamataizn u ni zaytinurniki uyg'urlarning navay xonasida ishlaydigan abdulla ismli kishini suriyadaki uyg'urlar haqida hsh sadiq mamateziz xitoy uchun j qilish badligi xitoydan ikki ming yigirma uchinchi yili beyjonda yetti ming dollar saudi arbayistonda o'n besh ming dollar pul kabul kılacak mı bu tine gelen hamdi. Elbette bu aşkarlan gam pul değil hamdi bunu. Bunu da başka kanci kabul Hatta ki Abdullah Kadir yapcana ben de buna ayırım para anlaştım ben. Ee, aşı <laughs> ultradan özü hazır ultrad binadın öyüz diye bu mahkum hamdi. Yani resmen hiçbir yerden tapamadık. Ee, bu derecede de insanlarla bizim aramızda e, bizlerimiz kanci olan katmiyekullah aşkan bir insan hamdi. oshak berib qancha pul berma uyni olaman deb izdab shugan lekin abduqodiryevjona insonni aqli kamio'ylab Ya bu darajada numussizlik qilibyotganjoslgumondorlardan biri bo'lgan habibullo urimchi buning qo'lga elish talab qilingan tayozsd ra habibullah ulimchi sodiq ma'mat azizga olimjon ismli yozs uchun kelgan pulni yetkazib berishga vositachi bo'lgan habibullah ulimchiam pokistondami sodiq ma'mmat aziz bilan birlikda harakat qilganligi va ko'p qatim chetelga kirib chiqish xabarda gumondarlardan biri bo'lgan hoshim sabito'g'ni umr qilish bahonisi bilan yaqinqi vaqtlarda xitoy istigborit hodimlarni ko'risish o'rniga aylangan saudiy arabistonga borganligi va sadiq mamat aziznin xitoydan olgan pullarni hashim orqali tijorat qilish nomida olganligi bildirilgan tutilganlarni ichida hashim sabit o'g'lim gumondorlardin abdulla nasrning qo'lga elish talab qilingan tafti yozmasida abdulla nasirni ismli xitoy istixbarot xodim bilan izchil ko'rishganligi e, va uning bilan birsoda bir mehmonxonada turganligi ham xotirlanganda xaotirlanganda o'ylab qaraylik aolimjon ismli josusin toniydigan abdulla nasirning nurg'un pasport xotirasi borligia yani, kirib chiqish bu masalalar oshkorlangan. demak ta 20 fevralda bular e, istanbul bosha mahkamasinin o'sha birli vaqtda e, soxchilar tomonidan ulеrga kirib tutildi qo'lga ilindi bular birlik bir vaqtda uning keyindan үch kun o'tgandan keyin oshkorlangan ma'lumotlar bu turkiyadaki axborаtқа chiqqan ma'lumot Yani мushunda bir mushunda xizmat qilayotgan bu maxluqlar yani insonni ichindirmay qolmaydi ilgari sobir bug'doyni xabarini qaqa ko'rishda chiqadi masan ya'ni bu millatni ichida mshundaq ichinishli kunni ko'rayotgan bir paytda buni yani ya berib xitoyni cho'shqisini cho'shqi gushini yemaydi xitoyni oshxolaida bir narsa yemaydi mushu millatning tomiqini mushu millatnin tuzini ishini yeydi va bu millatga xiyonat qiladi har qandaq sabab bilan bo'lsa bo'lsin hech qandaq bir sabab o'ttirb qo'ygan sababing sini aqlaolmaydi bu maxluqlarni hatto turkiyani mishadiki mavjud qonunlar bilan o'zini nurg'in oqlab choparmalar xitoy akalar ularga yordam qilib jinoyatini oz berib yiqindi chiqsin u jamiyatga chiqsinmi seni mushundoq bir qori surkilib sining yuzingga sining t quyib o'tilsani bir umr hayotingning oxirigacha hatto farzandlaringga bogicha ularnin yuzidan chiroyini o'chirib o'tirmaygan bir qori tomg'ini besib katta degan gap arizimdimi shunaqa qilish qa o'ylab qoqayla yo bu nima degan bir vijdonsizlik ya. yo bu millat mushkunni ko'rayotgan vaqtida mushunki vla iblas negii bu ishoh har qandaq sabab bilan bo'sa bo'lsin una yordam qilishing uning ishlarini osonlashtirishin

o'rni boshqalarni ota onasidan qimmatlikmikan sen bularga har qanday sabab bilan xoyillik qil bularna ishla hech bir shaklda yo'lli qilmaydiki sen bu millatga bu millatni setish tajovuz bir ish yordam qilishni oqlab beradigan sen dunyo oxirati oqlab beradigan dunyoda hech bir narsa yo'qki yo buni o'ylalmaydigan darajada manqurtlashib ketgan nomissizlarni o'ylab q insonni hmm.

albatta ularni ayblaomaymiz uni oilisiga agarda oilisi bilib turib uni qo'llamaganlar bo'lsa uni ha shundaq qil dada aka demaganlar bo'lsa ular gunohsiz albatta lekin u shunday bo'lsinmi bundaq bir numussizlikni qilgan oilisidin e, mayli dadasi yoki oksa bunday chiqib kelishdin u oilniki ayoli bollar hammasi numusiz qil deyadi ular bevosita jinoyatchi bo'lmasimi ular bir umr o'zini har qandaq ko'hiasi oldia qarab maan bo'lib ki? yo bu qorinni surkashga nima haqqing bor sinika bunda o'chirilmas bir nomissizlikni aylangan shu narisani boldiringa miros qoldirib qo'yishga nima haqqing bor yo bu qadar nomissizlik hamd inson chidig'usiz darajada bu e, iflaslikni nomissizlikni qildiangap albatta ijtimoiy vosalarda e, bularniki tepil suratlari kan taqaldi albatta hammamizga ma'lum Hoş, yeni bir e, haberimiz ki össek, Allah layık edin, ne mi ki layık şundak şekilde dünya ve ahirette e, cezasını bersin Bu milletin vicdanı asla efe kınmaydı bu mele Allah'a Kim bosu bosun, her kandak milletin açıdaki en tövendir yaşaydık andın tatip en üstü geçe. Her kandığı efe kılıç, tuğur üçünüş mümkün emez bu hayırlar. bulubmu şunda axırki illərdə yaxın illərdə bu atıb atğan yani bu aləmlərimiznin aldıda yana bu numisların oturğu çıxıb qədəşin mümkünəməs bulanı aqlınışamdı Türkiyə ali soti Xitay casusluğuna cəza elan qıldı bu əlbəttə yuxarıda södülən tutulğan cinayət komandirlərlə əlaqəsi yox bu rəsmi işligan məxluqlarınki bu bəlkəm tarih bulanın hüküm eylem kıgan vakti ulanın tutuluşu din kim boğandı ki içtima işte, fikir da nurgun gül gülüp gitti. O bundak tez eylem kıpılmaydı o bu Türkiye'de. Dünyanın arkanda kirli bundan içtik işte, eylem kıpılmaydı elbette. Bunun bir keryalları var, sual sorak o bu Bu ula, ulağla alakası yok hem de. Bununki resimleri ya isimleri eylem kılınan bilen değil mi de? Neyim bombağın diken elbette bundan arıhtı ki cinayet kumandarının tutuvatkan görünüşünü bütün akbarat oraları işim tutan bunu bu ilgari tutilib yani sot qancha qayta sot echilib bu xitoy jasudlari o'ziga e, berilgan jazoga ham norozi bo'lib e, qaytadan norozilik ariz sungan bo'lsami ng oxirida turkiyadaki oliy sud mahkamasi yuqori sud ularni ilgarki e, noroziligini hammasini butunlay rad qilib jazoni iniq bekitib hamda e, hech qanday buni ustiga ariz qilmaysa dab bekitgan oxirgi qaror hamdi bu ə Ali Soti Türkiyə Ali Soti 3-cü cinayət işləri, yəni ağır cinayət işləri e, məhkəməsi Türkiyədə hərbi və siyasi casusluqdan şugullanan və Türkiyədəki Şərq Türküstanlıqlar haqqında uçur toplayıb Xitay istihbarat xadimlərinə yetkizən e, casuslara qamoq cəzası elan edildi. Bunların hamısı şu cinayət bəkitlib elan qıbıq olanlar bunlarmdır. Bunlar kimlər? Cavabkarlardan Lui Pen, Abliz Dilyar ve Çankin'nin siyasi ve hərbi cesusluk kılıç ait 12 yıl 6 aylık. Bu üç eylenge oxşa şekilde 12 yıl 6 aylık ceza bəyən qamaq cezası. Cevapkar Ben Ronvay, Ben Yiyece ve Yusuf Tuna Katarlı üç kişiye siyasi ya ki hərbi cesusluk kılmışlarına yardım bir cinayeti bilen 6 yıl 3 aylık kamak cezası verip e, mahrum məhrum kılgallıqını elan Sot mahkemesinin kararı da cevapkarlar Türkiye'de yaşayan ziyan geçtik uçuruk uçlarını yani Uyghurlarını

xalqaroli qonunlar turkiyaning mavjud qonunlarga ko'ra qaytirib berilmaydigan qudullagan kishilar bularnii bular haqida fukr to'lab xitoyga yetkazib bir sharikda orqaliq iqtisodiy o'nimga erishganligi yuqorida jazo berilgan bu maxluqlarniki bayon qilingan qarorda yana javobgarlarning turkiyada panohlangan ziyongaqonunliy huquqiy va mahfiyisbrr yoqilmishlarni siyosiy yoki harbiy jasuslik jinoyatini shakllantirganligi qayd qilingan yuqurdeganimdek istanbuldaki e, bular bu qaror burun e'lon qilingan lekin aslida bu o'n ikki yil olti oy yoki olti yil uch oy degan bu qarorlar e'lon qilinib bo'lgan ilgargi sudda axborotga chiqmagan bo' balkim qachqon bo'lishi mumkin lekin biz bundaq bir xabarni ko'ribmi tun jihatdan yana hayron qoldik biz b bunda ishni burun bo'lganlii bu burun balkim shu sud qərar qılıınıb, hökm verilib, soalanğan bölüş mümkün bunu. Lakin bununğa narazı olub ariz sunub bunu biz bəxçi qovub getdi u bu dedimə yani, bu şəkildə ariz qılğandı ki, ali sud ya bunu qat'i şəkildə oxşaş cəzanın verlişi kərəkliygini həmisinə bu şəkildə təfsili halatı çükəndirib, cəzanı təsdiqlığınımdır. Demək, yəni bu shu norozilik arizini t rad qilanli ataiatik xitoy isteh'boratishundoqi ziyonkashlikka ufhurg'ushlarni tutqun qilib xitoyga elib ketishga uringanluyg'urva an xitoylarni ismi xitoyga elib ketishga urinin tutqun qilib Turkiyadagi bir yerda tutqun qilib xitoyga elib ketishga uringanligi bu jarayonda qonunsiz olda turkiyaga kelgan javobgar rupanni bir mehmonxona ichib xitoy fuqarolarini yotoq bilan ta'minlaganligi qarab oqayli qanchalik bir tashkillik qilingan bir jinoyat ekanligini ko'ryapmiz bu harakatlarni hammasini xitoy istig'borat amaldorini yo'l yo'ruqia asosan qilganligi -qa, xitoy istig'borat organi bilan turkiyada tashkillanigan o'rinlar o'trasida pul yotkizganligi javobgarlarni xitoyni o'g'irlashtirishiga asosanuurisganligi va erishgan uchurlarni hat oltioq adresi hamma narsa rasm surat video mushnasla hammasini xitoy istig'borat organiga yetkizganlig hammasi o'tir'ic demak bu shaklda xitoy albatta xitoyniki nurg'un Ee, devletlerde bunun okşaş itlerini, e, paylaşçılarını, casuslarını faal e, halette hareketlendirip e, bu türdeki e, hareketlerini, faaliyetlerimizini e, teşkilatlarla bulsun, meyli şahıslarla bulsun, kılı bu şu hareketlerini faal açıkılış, vehimi için bütün amallarla işini kılı atkallıkını elbette bilimiz. Bu belki denizden bir tam şey mümkün. turkiyada yoki boshqa davlatlarda oshkorlanib tutilgan jazo berilgan har qandaq bir jasus oyilla lekin bu bizning davomli holat shuni bilishimiz kerakki bu bizni albatta e, shu davlatlarniki e, bundaq faoliyatlarni butun sharq turkistonliklar qo'llaydi turkiyadagi tashkilotlar birlikin bayonot e'lon qildiku tutilgan ekin e, buni chuqur na bir yaxshi bir qadam va e, buni biz butun tashkilotlar bo'lidan qo'llaymiz xitoyninki e, har xil bu turdifaoliyatlarni chuqum jazo berilishi nuqtisidan deb bayonot e'lon qildi lekin biz xalq bo'is ustimiz bilan tashkilotlar bo'lsin bu turdigi xitoylarni shundaq ba'zilar maa udi o'zini o'zi ansirab m a shundaq xitoylarhundoy ichimizga kirib kelibdi degandek bu shaklda qilmasligimiz ansirmasligimiz qilayotgan faoliyatimizni bo'shashtirib qo'yishga sabab bo'lmasligi kerak bu bizni texinbek hushyor qilishi kerak bu nejislarniki har qandaq harakat qo'llansa qo'llansin bizninki tarixdana har qanday millatning ichida albatta chiqidu qiyni buziqlari ularning chiqib kelishi oramizda tashkilotlarning orsig'i qadar eng yaqinimiz qadar kirib ketishi voy bu diqqat qilsam qisasingan nonnian degizib qo'ygan amon xitoy utan boldi xitoy yangan bo'ldi bu dunyoga bir qatim kelamiz bir qaytim o'lamiz Mayli nadi yashayli ajal kelgan vaqtida o'lamiz bu nejislarni mshundoq butun kuchi bilan har qanday nejisliqni qildialiini bilib turib o'zimizni tegishli tadbirini ilib turib bir minut to'xtatmasdan bundan burun agarda mandag'aroq harakat qilgan bo'lsak bunda nejisilar otir'i chiqqanda keyin yanam teximbak ruhlangan holatda teximibak bu tajovuzchilarga qarshi harakat qilish nuqtisidan burunqidin tehmi ko'p xizmat qilishga faoliyat qilishga hareket edilmesi gerek. Çünkü düşmanımız bu içinde işbirliklerini, bütün güçüyle, kançılık bölgesi kesinlikle son kalıdı. Bu milletini bastırış için. Şu an bu erken dünyada yaşayan atkalların vaziyeti meyli şahıs buluştuklarımızı bilen, meyli teşkilat buluştuklarımızı bilen ne yüz hâsli iğre kirliliğini gerek. Bu hainler, bu numussuzlar, bu tecavüzcüler, bu işgalciler her kandak şekilde bozup oxirida natijaga erishaolmaydi bular mag'lub bo'ldi biz bu yo'lda qanchadan qurbonliklarni beraylik basak beraylikki haq egalari cho'qim mayli boldirmaylik keyin cho'qim natijani biz olamiz biz erishamiz va uni dunyodami ko'rmiz mi ko'rimiz lekin aslo bo'sh ish yo'q bu bizni bo'shashtirib qo'ysa tashkilotlarimizga ishonmas qilib qo'ysa voy bormaydi jim yig'inamasanga chayqagan yoga hylllah hammaya kirib kelibdi deb biz shu pikrga kelib qolgan vaqtimizda xitoy maqsadimga yetdim dedi xitaynin maqsadi bu ishonchsiz qilib otish har qanday faoliyatini qaan qilib otish xuddi icki odamnin birsi xitoa handa bizga ko'zimizga bo'lsa shunda ko'rinib ketsa andakei xitay utqan bo'ldi maqsadi bu xityni lekin asla va asla bu ahvalga hech birimiz tushmasligimiz kerak qadrli ko'rarmanlarimiz buni asla unutmaslik kerak